Zomin milliy tabiat bog'i hududidagi betakror tog' manzarasi, musaffo havosi, quyosh nurlarining mo'nligi, ultrabinafsha nurlarining yuqoriligi sababli bu yerga tashrif buyuruvchilar nafaqat miriqib dam olishadi, balki salomatliklarini tiklash imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Shuning uchun ham bugungi kunda bog' hududida bir qancha sayyohlik yo'nalishlari tashkil qilingan. Tabiatimiz juda ham chiroyli, maftunkor bo'lganligi uchun ham aynan mana shu tabiatni ko'rish maqsadida tabiatga oshno bo'lgan sayyohlarimiz juda ham ko'p. 3-4 yilda ichini qarab oladigan bo'lsak, 2024-yil shu bugungi kungacha 37 mingdan oshib ketdi kelayotgan sayyohlarimiz. Xorijiy turistlarimiz hozirgi kunda 500 dan oshdi. O'tgan yilgi bilan o'rtasidagi tafovutni aytadigan bo'lsak, o'tgan yil aynan mana shu vaqtda 11 mingga yaqin odamlar kelgan bo'lsa, demak, o'rtasida barobar yana oshiq degan ma'noni tushunishimiz mumkin. Ya'ni 37 mingga yaqin hozirgi kungacha turistlarimiz kelgan. Endi yil yakunigacha, xudo xolisa, bundan yana ham ko'proq sayyohlarni kelishini kuzatishimiz mumkin. Milliy bog' hududida yangi yo'lga qo'yilgan sayyohlik yo'nalishlaridan biri bu uzunligi 305 metrlik baxt ko'prigi hisoblanadi. Ushbu ko'prikning daradagi soydan eng baland joyi 150 metrni tashkil qiladi va hozircha O'rta Osiyoda yagona hisoblanadi. Shuningdek, Zomin osmondor yo'li ham bugungi kunda milliy bog'ga keladigan sayyohlarning eng sevimli joylaridan biriga aylangan. Uning uzunligi 2102 metrni tashkil qiladi. Bu yerda mijozlarni tashish uchun zamonaviy dizayndagi 36 ta kabina, dengiz zathidan 2400 metr balandlikda sayyohlarga tabiat go'zalliklaridan bahramand bo'lish imkonini bermoqda.